Qizlar, hammanglar yaxshi ko'rgan Orchid atirimizdan yana повтор kelgan. Kimga kerak bo'lsa, o'zim ishlataman. Qizlar, hozir tepada ochilgani bor edi. Shunaqa hidi приятный. 180 mingga borib, bir marta olasizda, u 4-5 oy ishlatasiz. Hali mani rosa duo qilasiz buni olib ishlatganingizdan keyin. Nega deng? Nega deng? Yozda ayni kerakli nota, yumshoq, mayin, turmush o'rtog'ingizni ham me'dasiga tegmaydi, ko'chadagilarni ham asabiga tegmaydi, namcha sassiq atir sepib olgan demaydi. Ishlatganingizda sizdan yoqimli ifor qoladi. Bundoq ko'rishganingizda, qilib ko'rishganingizda ham yoningizdagilar aytadida: "Bu shunaqa приятный hid kelyapti", deb. Misol uchun, mani singillarim aytadi, ko'rishsam: "Voy, Ma'mur opa, shunaqa приятный hid kelyapti sizdan", deyishadi. 180 ming, buni пробник qilmayman, o'zi arzon, 180 minggina. Birga bir lyuks kopiyasini, Zara, Orchid, Amerika brendini sizlarga olib kelsada, yana manga qarab "Пробник qilib bera olmaysizmi?" desa, 18 mingdan пробник qilib sotamanmi? Ayaya, ayaya, ayaya.